Xitayning mashhur siyosatchi Zhang Zhizhong Sharqi Turkiston kelganda Ahmadjon Qosimning Sharqi Turkistonni Xitoydan ayirib chiqib ketish maqsadining yo'qligini o'tkirlik bilan bayqadi. Sharqi Turkiston xalqining mustaqil harakatni odil va haqqoniy talab qiladigan harakatga aylantirib vasila jumhuriyatning o'zligidan gumron bo'lganligiga ko'zi yetdi. Sharq Turkistonning vakillari dastlabda davlat vakili bo'lib suhbatga kelgan. Jonjurning o'g'bag'atlar kimning vakilisi bo'lib Sharq Turkiston hukumatining vakili degan emas, Jonjurning men undoq davlatni ixro qilmayman degan. Jonjurning ular bilan suhbat qilishga urinmadi. Men davlat vakillari bilan emas, Xitoyga tava bir ulkining qo'zg'alanchilari bilan suhbat qilaman deb turib oldi. Jonjurning aqlligini ko'rdinglarmi bizning do'stligimizni. Zhang Zhizhong iniq bildi. Agar bu vakillarning salohiyatini Xitoyga tava bir ulkidagi qo'zg'alanchilarga aylantirib vasila Sharq Turkiston Jumhuriyat o'zligidan halok bo'ladi.